chin dildan ishonsang, dengiz ham yo'l bo'ladi. Bir vaqtlar Ominonu qishlog'i atrofida Maqsidos kosib, faqir, sabr qanoatli bir zot bor ekan. Bu zot kunda topganiga qanoat qilib, juda halollik bilan turmush o'tkazar edi. Bir kuni shu odam jomiyada ibodatdan keyin ma'ruza tinglardi. Minbarda ma'ruza aytuvchi voiz so'zida har kim astoydil ishonib bismillah desa, hatto dengiz ustida ham yursa bo'ladi. Yaratgan quvvat va qudrat sohibidir. O'ziga jon dili bilan bog'liq bo'lgan, ishongan odamlarga yordam beradi. Lutfu ihsonda bo'ladi, dedi. Bu so'zlarni ixlos bilan tinglagan u kosib oqshom paytida klubasiga qaytdi. Uyiga ketayotib saroyburunga keldi. U yerda dengiz bor edi. Uyi esa ustidorda joylashgandi. U bismillah deb dengizga qadam qo'ydi. Suv ustidan tez yurib uyiga bordi. Eshigini taqillatgan edi, xotini eshikni ochib kutib oldi va hayrat bilan unga tikildi-da, "Afandim, bugun har kungidan erta keldingiz," dedi. Kosib bo'lgan ishni tushuntirdi. Shunda xotini, "Muhtaram afandim, u hoja afandini uyimizga taklif qiling. Ertaga oqshomda ularni ham o'zingiz bilan olib keling," dedi. Maqsidos kosib ertasiga mullaning vaz nasihatini eshitganidan keyin unga, "Hojam, sizga bir iltimosim bor. Iltifot qilasizmi?" deb so'radi. Hoja, "Albatta, bosh ustiga," deb javob berdi. Iymoni butun, amali va qalbi pok bo'lgan musulmon kosib mullaga, "Afandim, bu oqshom bizning faqir xonadonimizda mehmon bo'lsangiz, kechqurun birga ovqatlansak, lutf etib qabul qilsangiz. Rafiqam ham mehmon bo'lib kulbamizga tashrif buyurishingizni iltimos qildi. Hoja afandini bu oqshom taklif qiling, kamtarona sho'rvamiz ila mehmon qilaylik. Hurmat ko'rsatib duosini olaylik," deb so'radi, dedi. Ular birga saroyburunga, ya'ni dengiz bo'yiga kelishdi. Kosib, "Qani ketdik bo'lmasa afandim?" "Bismillah," deb dengizga qadam qo'ydi va hech o'ng usuliga qaramay yurib ketdi. Yo'lda, "Hojam, duoi o'g'itingiz bilan uyiga shu yo'ldan ketmoqdaman. Uyiga borish uchun qayiqchiga beradigan pul yonimga qolmoqda," deb duo qildi va tashakkur aytdi. Hoja afandining ovozi kelmaganidan keyin orqasiga qarasa, hoja afandi qolibdi. Shunda kosib, "Hojam, nega turibsiz? Nima bo'ldi?" dedi. Hoja afandi kosibga qo'li bilan imo qilib, "Bu yoqqa kel," dedi. Kosib qaytib bordi va, "Biznikiga borgisi kelmay qoldimi?" deb o'ylab, "Hoja afandim, nega turib qoldingiz?" deya savol berdi. Mulla unga javoban, "Shunday bolam, men shunday deganman. Haqiqatdan shunday. Faqat bu yerga kelgach, mal'un shayton meni yo'ldan urdi. Bexos ajabo dedim. Ajabo demaganimda, sen bilan dengizga qadam qo'yib birga borardim. Afsuski, endi sendagi sog'lom, pok iymon menda yo'q. Bir marta ko'nglimga shubha kirdi. Ajabo dedim. Endi men senday dengizda yura olmayman. Cho'kib ketaman," dedi. Izoh va o'git, demak, inson qalbida bir shubha, bir taraddud paydo bo'lsa, bor fazilatlar behuda ketadi. U inson yaxshilik haqida gapirishi mumkin, lekin o'zi uni qila olmaydi. Bunday odamning iymonini shayton urgan. Har ikki olamda baxtiyor bo'lishni xohlagan, es xushli, oqil musulmon ishi bilan ishonchini bir xilda qilishga intiladi. Chunki uning manfaati ishonch va amalning bir-biriga mosligi bilan saqlanadi. Haqiqiy musulmon hech qachon yolg'on so'zlamaydi, hech kimni aldamaydi, o'zini ham aldatmaydi. Xiylagar, soxta, tovlamachi insonlar faqat o'zlarini aldaydilar.